Qilich qidiryapsizmi, janob? Ha. Bu chetingiz qancha? Ha, haligi, mana qarang. Oh, sizda pul deyarli yo'q-ku. Nega sizga yaxshi gapiryapman o'zi? Bu ozgina pulga qilich ololmaysiz. Ammo menda faqat shuncha bor. Kumushga shularni sotaman. Xohlaganingizni olishingiz mumkin. Tirnalgan, ifloslangan va axlatdek tashlab qo'yilgan. Bu qilich xuddi mendek. Eshit, bolakay. A, bu gapirdimi? Bu meni tasavvurim deb o'ylayman. Men Dritman, bir qo'llik qilich. Senda afsuslanmaydigan bir taklif bor. Meni sotib ol, Glutoni. Meni ismimni qayerdan bilasan? Bizni oramizda juda ko'p o'xshashliklar bor. Sen va men. Bu yana nimasi?